Imkoniyat va salohiyat namoyishi. ITB Berlin 2018 ko'rgazmasi sayyohlik xizmatlarini xalqaro turizm bozorlariga taklif etish, xorijiy kompaniyalar bilan hamkorlikni mustahkamlash, jahon sayyohlik olamidagi yangiliklar bilan tanishish va tajriba almashish imkonini bermoqda. 54-chi bor tashkil etilgan ko'rgazmada yurtimiz delegatsiyasi a'zolari ham ishtirok etishyapti. Xalqaro anjumanning 2-chi ish kuni haqida Berlindan hamkasbim Dilobar Yoqubova xabar beradi. O'zbekiston va Germaniya uzoq muddatli hamda o'zaro manfaatli biznes sheriklik. Bugungi kunda Germaniyadan O'zbekiston iqtisodiyotiga jalb etilgan investitsiyalar hajmi 1 milliard dollarni tashkil etadi. Turizm ham ko'p tarmoqli biznes bo'lib, xizmat turlarining butun majmuasini qamrab oladi. Bugun u jahonda rivojlanayotgan sohalardan biri. Har bir yurtning o'z jozibasi, o'zgagina xos bo'lgan tabiati, milliy an'anaviy urf-odati, qadriyatlari, milliy libos va taomlar bor. Lekin shunday bo'lsa-da, atrofga boqsangiz, bu yerda xuddi begonaning o'zi yo'qdek. Va biz kuzatib boryapmiz, har bir uchrashuv yangi kelishuvlarga boy o'tmoqda. Germaniyaning eng qadimiy shaharlaridan bo'lgan Weimar shahriga tashrif buyurib, bu shaharning rahbariyati bilan Oberburgmeister bilan uchrashib, Xiva shahri bilan Weimar shahri o'rtasida madaniy aloqalarni tiklash borasida aniq rejalar belgilab olindi. Sayyohlik sanoati ko'rgazmasida turizmning barcha yo'nalishlari, sayyohlik texnologiyasi, biznesi, xizmat ko'rsatish servislari kabi o'nlab bo'limlar ishlab turibdi. Ham real, ham virtual namoyishlar ishtirokchilarda katta taassurot qoldirmoqda. Bugun yurtimizda qo'yilayotgan talablardan biri eksport, import va sayyohlik masalasi, ya'ni turistlar oqimini ko'paytirish. Bu esa o'z navbatida yaratilayotgan sharoitlarga bog'liq. Masalan, kechagina Tojikistonga 30 kunlik vizalar tartibi bekor qilinganini aytishimiz mumkin. Bu o'z navbatida O'zbekiston va Tojikiston xalqini behad mamnun etdi. Albatta, yon qo'shni jon qo'shni deyishadi, qolaversa qalblar chegara bilmaydi. Dilshod aka, assalomu alaykum. Mana bugungi kunda ikki davlat o'rtasida chegaralar ochilmoqda. Bundan qanchalik xursandsiz? Biz Tojikistonda delegatsiya a'zolari Berlinda bo'lib eshitdikki, davlat tashrifi Shavkat Mirziyoyev Tojikistonga o'tdi. Biz xeyli xursand bo'ldikki, shuncha yangiliklar. 10 yillar bo'lgan devorlar bir zumda yiqilib, ikki davlatni yaqin qilyapti. Biz xursandmizki, shu 30 kunlik O'zbekiston va Tojikiston sharvanlari har bir mehmonchilikka boraveradi. Viza, boshqa mushkilliklar. Va yana chegara ochish yangi imkoniyat, yaxshi imkoniyat beradiki, turizm rushd olishdi. Yana turizm rushd olsa, ekonomika ikki davlatlar ko'tariladi. O'zbekiston Respublikasi Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi va qator tur kompaniyalar o'rtasidagi kelishuv hamda turli muzokaralar sayyohlik brendlarini rivojlantirish bo'yicha xalqaro tajriba almashishga yordam bermoqda. Maqsad buyuk ipak yo'lining jozibador sayyohlik yo'nalishi sifatida global turizm xaritasida O'zbekistonning keng joylashuvini ta'minlash va targ'ib qilish. O'zbekistonda oxirgi marta o'tgan yilning oktyabr oyida bo'lgan edim. Avval ham borganman. Safar davomida ko'p qiyinchiliklarga, noqulayliklarga duch kelgan edim. Bugungi o'zgarishlardan xursandman. Odamlari samimiy. Ayniqsa Afrosiyob poyezdida sayohat qilish yoqdi. Yurtingizda turizm rivojlanyapti. Mutaxassis sifatida aytmoqchimanki, xizmat ko'rsatish servisini kuchaytirish kerak. Xodimlarning bu boradagi tajribasini oshirish zarur va yana aviareyslarni ko'paytirish lozim. Sizlardagi hunarmand chilik mahsulotlari nemis xalqi uchun qiziq. Biz bunday qo'l mehnatini qadrlaymiz. Und ich glaube, das ist etwas xalqaro aloqalarni mustahkamlash, turizm yo'nalishida konstruktiv muloqot o'rnatish, yangi loyihalarni ishlab chiqish. ITB Berlin 2018 xalqaro ko'rgazmasi shu kabi maqsadlarga xizmat qilishi bilan ahamiyatli. Samarali kechayotgan kundagi har bir uchrashuv esa ijobiy natijalar berishidan darak. Dilobar Yoqubova, Iste'dod Usmonov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Germaniya poytaxti Berlin shahridan.